Tasavvur qiling, sizni oldingizda dunyodagi eng qimmat, eng tez yuradigan Ferrari mashinasi turibdi. Motori 800 ot kuchiga ega. Hamma joyi mukammal. Bahosi million dollar. Agar man shu mashinani yoqilg'i bakiga bir qoshiq qum solib qo'ysam, undan keyin kalitni burab ishga tushirsam, nima bo'ladi? Mashina yuradimi? Albatta yo'q. O'sha 800 ot kuchiga ega motor birdan ishlamay qoladi. O'sha million dollarlik qimmatbaho narsa bir qoshiq qum sababli butunlay temir uyumga aylanadi. Bugungi suhbatimiz ham xuddi shunday. Biz o'zimizni ojiz, qobiliyatsiz, qo'lidan hech narsa kelmaydigan bir avlod deb o'ylaymiz. Yo'q, birodarim, siz unday emassiz. Aslida esa sizni motoringiz, aqlingiz va iymoningiz xuddi o'sha Ferrari kabi kuchli va qudratlidir. Bizdagi asosiy muammo tizimimiz ichiga kirib olgan, lekin o'zimiz sezmayotgan o'sha bir qoshiq qum, ya'ni ruhiy ifloslikdir. Bugun biz o'sha motorni tozalaymiz. Ramazoniy poklanishni boshlaymiz. Ekran qarshisida yaxshi joylashib olgan bo'lsanglar, boshladik, bismillah. Assalomu alaykum, qarindoshlar. Sizlar bilan Abdulloh. Keling, hammada uchraydigan muammo haqida so'z boshlasak. Yillardan beri qaysidir kitobni o'qimoqchisiz, o'rganmoqchisiz, lekin boshingizga hech narsa kirmayotgandek. Namoz boshlamoqchisiz yoki tartibga solmoqchisiz. Uni ham hech uddasidan chiqolmayapsiz. Kelajagim uchun bir ish qilaman deysiz, lekin o'rningizdan turishga ham hech kuch topolmaysiz. Go'yoki bir og'irlik sizni bosib turgandek. Bilasizmi nimaga? Chunki bizni sistemamizga virus kirib olgan. Biz ko'proq kitob o'qisam, yana ko'proq ma'ruza eshitsam, tuzalib ketaman deb o'ylaymiz. Bu xuddi virusga tushgan kompyuterga yana og'ir dastur o'rnatishga o'xshaydi. Natijada nima bo'ladi? Kompyuter battar qotishni boshlaydi. Balki butunlay ishdan chiqishi ham mumkin. Bugun ko'plab yoshlarimizni ruhiy holati ham aynan mana shunday. Shuning uchun avvalo o'zimizni format qilishimiz kerak. Qalbimizni nimalar to'ldirib turibdi? Umidsizlik. Mandan hech narsa chiqmaydi yoki bo'lmasam gunohga ko'nikib qolish, ko'z zinosi, g'iybat, vaqtni behuda o'tkazish, vahima, rizq va kelajak haqida haddan tashqari tashvish, passivlik, "A buni man emas, a boshqalar qilsin" degan tushuncha. Bularni barchasi ruhiy ifloslikdir. Bunday ifloslangan yerga qanchalik yaxshi urug' eksangiz ham, u unib chiqmaydi, chunki zamin bulg'angan, tuproq esa buzilgan. Keling, man sizga bitta qiziq nazariyani aytib bersam. Amerikada broken window degan teoriya bor, ya'ni singan oyna nazariyasi. Bu nazariya shunday deydi: agar katta bir binoni bitta derazasi sinib, tuzatilmay qolsa, nima bo'ladi? O'tib ketayotgan odamlar "A bu binoni egasi yo'q shekilli" deb turib, qolgan oynalarni ham sindirishadi. So'ng esa devorlari buziladi. Oxir oqibat u yer jinoyatchilar makoniga aylanadi. Hammasi nimadan boshlandi? Ana shu tuzatilmagan bitta kichkina oynadan. Aziz birodarim, sizni ruhiy dunyoyingiz ham shunday emasmi? Bir marta ko'zingiz haromga tushsa, nima deysiz? "Ha, hech qilsa yo'q." Bugun bir marta yolg'on gapirib, buni juda oz sanaysiz. Ammo o'sha kichkina gunoh sizni qalbingizdagi sindirilgan oynadir. Shayton ana o'sha joydan kiradi. U sizga pichirlaydi: "San baribir gunohkorsan. Sani qo'lingdan nima kelardi? San millat uchun nima qila olasan? Hattoki san bir munofiqsan-ku" deyishi ham mumkin. Shu tariqa siz o'zingizga bo'lgan ishonchni yo'qotasiz. Taqdirga tan berasiz. "Man buzilib bo'ldim, endi tuzalmayman" deysiz. Ko'rdingizmi, birodarim? Bir dona kichik virus butun tizimni ishdan to'xtatadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni shunday bayon qilganlar: Banda bir gunoh qilsa, uning qalbida bir qora nuqta paydo bo'ladi. Agar tavba qilsa, qalbi yana poklanadi. Agar yana gunoh qilsa, o'sha qora nuqta kattalashib, butun qalbni qoplab oladi. Keling, tarixga nazar solaylik. Salohiddin Ayubiy Quddusni fath qilishdan oldin nima qildi? Qilichini yalang'ochlab jangga kirib ketdimi? Yo'q. U avval musulmonlar ichidagi aqidaviy ixtiloflarga, xurofotlarga va bo'linishlarga chek qo'ydi. Ya'ni ichki tozalashni amalga oshirdi. Chunki u bilardiki, kir qalb bilan pokiza joylar ustidan g'alaba qozonib bo'lmasdi. Qur'onda ham Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga vazifalarni bayon qilib aytganki: "Yatlu alayhim ayatihi va yuzakkihim va yuallimuhumul kitaba val hikma." Ularga Allohning oyatlarini tilovat qiladi, ularni poklaydi hamda ularga kitob va hikmatni o'rgatadi. Tartibga diqqat qiling. Avval poklash, ya'ni tozalash, keyin o'rgatish, undan so'ng esa barpo qilishdir. Tabiiyki, savol tug'iladi: biz o'zimizni qandoq tozalaymiz? Ramazon bizni yillik viruslarimizni tozalash mavsumidir. Bu oyda ochlik qilishimizni sababi badanning ovozini pasaytirib, ruhimiz ovozini eshitish va tushunish uchundir. Keling, man sizga uch xil axlat haqida aytib bersam. Bulardan bugunni o'zida xalos bo'ling. Umidsizlik axlati. "Bo'ldi, tugadik, endi umid yo'q" degan so'zlar. Bu Ollohni qudratiga bo'lgan haqorat hisoblanadi. Buni zehningizdan chiqarib tashlang, chunki Olloh bor yerda tugash yo'qdir. Gunoh axlatlari: ko'z orqali telefonda behayo rasm va videolar ko'rish, tilda g'iybat qilish — bular sizni davlat kelajagini qurishingizdagi energiyangizni simirib oladigan to'siqlardir. Siz bir ko'zingiz bilan haromga qarab turib, ikkinchi ko'zingiz bilan vatanni ravnaqini, kelajagini ko'rolmaysiz. Bunaqangi bo'lishi aslo mumkin emas. Agarda ko'zoynagingizga shunaqa fikrlar bilan bog'lanib qolgan bo'lsa, ko'zoynagingizni yaxshilab tozalab yuboring. Vaqt axlatlari: maqsadsiz isrof bo'lgan soatlar, ijtimoiy tarmoqlar, video o'yinlar, befoyda suhbatlar. Musulmon odamni lug'atida vaqt juda sekin o'tyapti degan so'z bo'lmasligi kerak. Aksincha, bizning vaqtimiz yetmayapti. Aziz birodarim, agar biz haqiqatdan millat va jamiyat ravnaqiga hissa qo'shishga loyiq yoshlardan bo'lamiz deydigan bo'lsak, bugun bir qarorga kelaylik. Bu Ramazonda biz faqat jasadimiz va oshqozonimizni tozalabgina qolmay, miyamizni va ruhimizni format qilaylik. Sizga akangiz yoki ukangiz sifatida aytaman, telefoningizni qo'lingizga oling. Ichidagi sizni vaqtingizni o'g'irlaydigan, ruhingizni bulg'aydigan, sizga kerak emas axlatlarni tashiydigan eng kamida uchta ilovani yoki uchta guruh, kanal yoki saytni hozirni o'zida, mana shu ayni daqiqada o'chirib yuboring. Hech ikkilanib o'tirmang. Undan so'ng esa tahorat olib, joynamoz ustida Allohga shunday deng: "Ey Ollohim, man bugun sani roziliging uchun va millatimni kelajagi, ravnaqi uchun qalbimdagi va telefonimdagi axlatlardan voz kechdim. Mani qalbimni o'zing tozalagin va ana shu pokiza qalbimga iymon, shijoat va qat'iyat urug'ini ekkin." Mana bu digital detox hisoblanadi, raqamli va ruhiy tozalanish. Buni qila olmasangiz, demak, siz o'zingizni o'zingiz boshqarmayapsiz. Qani, kim qila olarkan? Bugun biz o'zimizni o'zimiz tozalaylik va mana shu tozalangan pokiza yerga kuchli, shiddatli motorni, ya'ni tavhidni joylashtiraylik.